Mama, men keldim Rossiyadan. Asta, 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 yo'q. Yaqin, ha, bittadan anglamay. Ha, nima ikkita oldingiz? Ey, yanga jim turing. Ey, ikkita mana olib kelasanmi, bolam? Pulim yetganini oldim dadajon. Jo'ra, mana bu rossiyskiy sigaretmi bu? Yo, bu иранский sigaret. Российский bo'ladi Rossiyadan kelgandan keyin. Sen nima olding? Sen nima olding? Erimga oldim. Va erizga тапочка ham olib kelganman, резина тапочка. Ey, sinfdoshlarga haq berasan, bilasizmi? Ha, sinfdoshlar uchun ishlashga ketganman Rossiyaga. Sizlar uchun ishlab keldim. Ol puli bor, eriyman. Tog'a, tog'a, bu kompyuterda televizor qani? Ya baqirma, uyingda bitta televizor yo'q jiyan. Kompyuter televizorni so'raysan. Keyingi safar olasan, deb to'ymagan chalib ham to'ymaydi. Futbol to'kka ishlaydimi? Yo'q, gazda ham ishlayapti jiyanjon. Enangni ishlaydi. E, to'xtang. Keliningiz qani, keliningiz? Kelin. Shahla? तेरी नजर तेरा बदन जादू iPhone olib keldingizmi? iPhone, iPhone bormi? Nima bu to'qiymi? Bo'ldimi, bo'shadim sumkacha? Men ketdim. E? Oyoqqa? Rossiyaga ichini to'ldirib kelay. Sizlar uchun ishlayapman. Sizlarga men kerak emasman. Sovg'a salomlarim kerak, kiyim kechaklarim kerak, telefon kerak, iPhone kerak. Mana turshukchani ham olinglar, российский. To'xta bolam. Nimaga unday deysan? Qara, hech kimga kerak bo'lmasang ham mana menga keraksan. Men enang seni qanchalar kutdim. Jon bolam, shuncha Rossiyada yurib, enang uchun bitta российский shokolad olib kelmadim. Hey, og'zingga.